qizil maydon xuddi postkart suratlaridagi kabi go'zal. Kasallar soni ortayotganiga qaramay, COVID-19 bayramni bekor qilayotgan ko'rinmaydi. Muayyan ehtiyot choralari olingan va joriy yil ko'p tadbirlar kamaytirildi. Karantin e'lon qilinmagan, ammo bizga gapirgan odamlar bunga hojat yo'qligini aytishdi. Menimcha yetarlicha cheklovlar kiritilgan. Ko'p odamlar maska va qo'lqop kiyishgan. Bizga bundan ham qattiq cheklov kerak deb o'ylamayman. Bizga yana bir karantin kerak emas. Odamlar yana oylik maoshsiz qolishadi. Oilalarni boqa olishmaydi. Bahorda odamlar juda qiynalishgandi. Yana bir muz maydonchasida esa vaziyat o'zgacha. Moskva COVID bilan shunday hisoblashmoqda. Oktyabr oyi biz vaqtinchalik tashkil qilingan yirik shifoxonalardan biriga borgandik. O'shanda 3ta yotoq band edi. Hozirda mamlakat bo'ylab shifoxonalar qariyib to'lgan va COVID-dan o'lim hollari ortib bormoqda. Vladimir Putin o'z ehtiyot choralarini olgan. Joriy yilgi matbuot anjumani video orqali bo'lib o'tdi. Uning yaqinida turishga izin berilgan sanoqli odamga avval 2 hafta karantin qilish so'ralgan. Ammo sadoqatli muxbirlar ham Putinga Rossiyada ahvol hech qachon bunchalar og'ir bo'lmaganini aytishdi. Va janob Putin yana bir karantin bilan vaziyatni abgorlashtirmaslikka va'da berdi. Pandemiyaga qaramay Rossiya bayramona tus olgan va imkon qadar odamlar kayfiyatini ko'tarishga urinmoqda. Ammo inqiroz nafaqat Rossiya sog'liq tizimiga, balki iqtisodga ham zarba berdi. Bu esa o'zini barqarorlik himoyachisi deb ko'rsatuvchi prezident qarshisidagi yana bir muammo. Tadbirkorlardan biri menga gapirarkan, biznesi 60% ortga ketganini aytadi. Biz kamimizni zo'rg'a butaymiz. Oylik maosh berish uchun bankdan qarz oldim. Yana bir karantin bo'lsa, yopilishga majbur bo'lamiz. Kasodga uchraymiz. Odamlar ish o'rinlarini yo'qotishadi. Rossiyaliklar bayram chiroqlari o'chganidan keyin yana bir mushkulotlarga to'la yilni kutib olishadi. COVID vaksinasi umid chiroqlarini yoqqan, ammo ushbu virus Kreml nazorat ostiga olishi qiyin bo'lgan narsa chiqdi.